Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kelamı hakikattir. Bas, hak yoldan toymagan ve müşriklerden bulmagan İbrahim'nin milletine ergeşinler. Kur'an-ı Kerim, Ali İmran Suresi 95. Ayet. İbrahim aleyhisselam kıssası 1. Kısım. Kitoblarda yozilishicha İbrahim aleyhisselamning otasi boshida Kaldoniylar yurtida Ur degan shaharda yashaganlar. U kishi tarixda Toruh hamda Ozar ismlari bilan mashhurdir. Toruhning 3ta o'g'li bo'lgan. Haron, Nahur va İbrahim aleyhisselam. Haron bir nechta farzand ko'rib, otasi tirikligida yo'q o'sha yerda Ur shahrida olamdan o'tadi. İbrahim aleyhisselam ham uylanadilar. Lekin u kishining zavjasi Sora bibi hech homilador bo'lmas edi. Kunlardan bir kuni Toruh farzandlarini olib Kanon yurtiga qarab yo'lga tushadi. O'rtada cho'l borligi uchun ular oldin shimoldagi Haron shahriga borib, keyin janubga, Kanonga ko'chib o'tishlari kerak edi. Lekin Haronga kelganlarida ba'zi bir sabablar bilan o'sha yerda qolib ketadilar. İbrahim aleyhisselamning qavmi butparast bo'lgan. Ular jonsiz butlarga sig'inar, tirik Allohni tan olmas edi. Hazrati İbrahim esa yoshligidanoq bu dunyoning egasi bormi, butun olamlar Rabbi kim degan savollarga javob izlar edilar. Bismillahirrahmanirrahim. Uni tun o'rab olganida yulduzni ko'rib, mana shu mening Rabbim dedi. Yulduz botib ketganida esa botuvchilarni yoqtirmadim dedi. Chiqayotgan oyni ko'rgach, mana shu mening Rabbim dedi. Botganida adashibman. Agar Rabbim to'g'ri yo'lga boshlamasa, albatta adashuvchilardan bo'laman dedi. Chiqayotgan quyoshni ko'rganda, mana shu mening Rabbim. Bu kattaroq dedi. U ham botib ketgach, bularning hammasini yaratgan va bulardan ulug'roq bo'lgan bir zot bo'lishi kerak deb o'ylanib qoldi. Keyin, ey qavmim, men siz shirk keltirayotgan narsadan voz kechdim dedi. Men yuzimni osmonlaru yerni yaratgan zotga burdim. To'g'ri yo'lni istayman. Mushriklardan emasman dedi. Qur'oni Karim An'om surasi. Shunday kunlarning birida Alloh azza va jal İbrahim alayhissalomga vahiy nozil qilib aslim deb amr qiladi. Ma'nosi menga taslim bo'l deganidir. Baqara surasida yozilishicha İbrahim aleyhisselam darrov aslamtu lirabbil alamin, ya'ni olamlar Rabbiga taslim bo'ldim, iymon keltirdim deydilar. Shundan keyin u kishi otasi va qavmini butlarga topinishdan to'xtatib, yagona Allohga, yer u ko'kning egasiga qaytarishga harakat qila boshladilar. Bismillahirrahmanirrahim. U otasi va qavmiga nimaga ibodat qilmoqdasiz dedi. Ular
sanamlarga ibodat qilmoqdamiz va ularga ixlos bilan ibodat qilishda davom etamiz dedilar. U iltijo qilganingizda ular sizni eshitadimi? Yoxud naf yoki zarar yetkaza oladimi dedi. Ular yo'q, lekin ota bobolarimiz shundoq qilgan. Biz ulardan shundoq ko'rganmiz deb javob berdilar. Shu Aro surasi. Bir kuni bayram bo'ldi. Hamma bayramga ketgach, Ibrohim alayhissalom bolta ko'tarib butxonaga bordilar. Va butlarning oldida turgan yemaklarni ko'rib dedilar. Qani, yemaysizlarmi? Sizlarga nima bo'ldi? Gapirmaysizlarmi? So'ng ularga yaqinlashib, ularni ura boshladilar. Qur'oni Karimning Anbiyo surasida bas ularni parcha-parcha qilib tashladi. Magar eng kattasini deb yozilgan. Keyin boltani o'sha katta butning bo'yniga osib, butxonani tark etdilar. Birozdan so'ng odamlar bayramdan kelib, butlarning sinib yotganini ko'rishdi va g'azablanib so'radilar. Buni sen qildingmi, ey Ibrohim? Yo'q. Buni mana bunisi kattasi qildi. Agar gapirsalar, o'zlaridan so'rab ko'ringlar. Ibrohim alayhissalom ularni kalaka qilib gapirayotgan edilar. Sen butlarni gapira olmasligini bilasan-ku. Halilulloh esa ularga ta'na qilib dedilar. Unda nega Allohni qo'yib na foyda va na zarar bera oladigan narsalarga ibodat qilasiz? Shundan keyin o'sha qavmning qiroli Ibrohim alayhissalomni huzuriga chaqirtirib savol beradi. Sening xudoying kim? Sen uni ko'rganmisan? Ibrohim alayhissalom bundoq deb javob berdilar. Mening Robbim tiriltirguvchi va o'ldirguvchidir. Men ham bunga qodirman. Ikki odam o'limga buyurilsa, birini o'ldiraman, birini esa afv etaman. Ibrohim alayhissalom esa Alloh quyoshni sharqdan chiqaradi. Sen agar qodir bo'lsang, g'arbdan chiqarib ko'rchi, dedilar. Qirol javob bera olmay lol qoldi. Va nihoyat Allohning rasulini o'tda yoqib o'ldirishga amr qildi. Hamma narsa tayyor bo'lgach, katta gulxan yoqib, Ibrohim alayhissalomni olovga tashladilar. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni olovdan himoya qildi. Qur'oni Karimda "Ey olov, sen Ibrohimga salqin va salomatlik bo'l" deb aytilgan amr bor. Chunki qavmi Hazrati Ibrohimga yomonlikni istasalar ham, Parvardigori u kishini ularning zulmidan omon saqladi. بسم الله الرحمن الرحیم دینده این یخشی بولگن کمسه کم اوشه کی اوزنی الله که تسلیم کلسه اوشه کی یخشلیک کلسه اوشه کی
İbrahim'in hanif milletine ergerse, çünkü Allah onu özüge dost kılıp olgan idi. Nisa surası 125. ayet. Allah Ta'ala İbrahim aleyhisselam arkali insaniyet bilen ahd tuzmakçı idi. Şu sebepten o bir günü Resulullah'a dedi. Otang uyini qoldir. Men senga ko'rsatadigan yurtga bor. Men sendan buyuk xalq yarataman. Xayru baraka berib, otingni ulug' qilaman. Sen baraka bulog'iga aylanasan. Seni duo qilganlarga baraka beraman. Seni la'natlaganlarni la'natlayman. Yerdagi hamma qavmlar sening zurriyating vasilasida barakaga erishadilar. Odam alayhissalom qissasidan bizga ma'lumki, boshida Odam ato bilan Momo Havo jannat bog'ida baraka ichida hayot kechirganlar. Lekin keyin taqiqlangan mevani yeb, ular jannatdan, jannat barakasidan mahrum bo'ldilar. Yerga esa o'lim, la'nat va gunoh kirib keldi. Lekin endi Alloh Ibrohim payg'ambarga yer yuzidagi hamma millatlarga, hamma odamlarga beriladigan barakani, iymon barakasini va'da bermoqda. Kimki Ibrohimning oilasiga a'zo bo'lib kirsa, ayni barakaga sherik bo'ladi. Gunohlari mag'firat bo'lib, Allohga yaqin insonga aylanadi. Shuning uchun Qur'oni Karimda Ibrohimning millatiga ergashinglar deb amr qilingan. Baqara surasining 130-chi oyatida esa o'zini esib past sanagan insonlargina Ibrohimning millatidan yuz o'giradi. Albatta, biz uni bu dunyoda tanlab oldik va albatta u oxiratda solihlardan bo'lgay degan oyat bor. Rasulullah o'shanda 75 yoshda edilar. Allohga itoat etib, xotini Sorani, ukasi Lutni, Xoronda orttirgan mol davlati va xizmatkorlarini olib, Xoronni tark etdilar va Kanon yurtiga bordilar. Kanonga kelganlardan so'ng Alloh taolo Ibrohim alayhissalomga o'z murodini ayon etib, mana shu yerni men sening naslingga beraman deb va'da qildi. Holbuki o'shanda Hazrati Ibrohim hali ham befarzand edilar. Alloh taolo keyin Ibrohim alayhissalomga ro'yo berib dedi. Qo'rqma Ibrohim, men sen bilan ahd tuzayapman. Sen mening himoyam ostidasan. Oladigan mukofoting juda buyukdir. Yo Rabbim Alloh, mana hali ham befarzandman. Shundoq ekan, beradigan mukofotingni nima qilaman? O'lsam, mol-mulkimni Damashqlik El Azar oladimi? Sen menga farzand bermading. Meros endi xizmatkorimga qoladimi? Yo'q. Meros xizmatkoringa emas. O'z belingdan chiqadigan o'g'lingga tegadi. Keyin Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni tashqariga olib chiqib dedi. Osmondagi yulduzlarga qara. Sanab oxiriga yetolmaysan. Sening nasling ham
ana shu yulduzlardek ko'p bo'ladi. Men mana shu yerni senga va sening naslingga berish uchun seni Kaldoniylar shahridan olib keldim. Yo Rabbim, bu yerni menga berishingni qanday bilaman? Menga bir 3 yashar g'onajin, 3 yashar echki, 3 yashar qo'chqor, bitta musicha va kaptar jo'jasi olib kel. Rasululloh borib aytilgan narsalarni keltirdilar. Qushlardan boshqa hammasini o'rtasidan kesib, ikki bo'lak qildilar. Bo'laklarni esa bir-birining qarama-qarshisiga qo'ydilar. Kun botar chog'i ko'zlari uyquga ketib, tush ko'radilar. Tushlarida hamma yoqni qo'rqinchli bir qorong'ilik chulg'ab olgan emish. Keyin Allohdan ovoz keldi. Sen uzoq yillar umr ko'rib, bu dunyodan tinchgina ko'z yumasan. Avlodlaring esa 400 yil begona yurtda kelgindi bo'lib yashaydi. Qullikda jabr, zulm ko'radi. Keyin men o'sha yurt egalarini jazolab, ularni ozodlikka olib chiqaman. 4 nasldan keyin Amoriylar gunohi avjiga yetgach, ular bu yerga yana qaytib keladilar. Kun botib, qorong'i tushgandan so'ng, tutab turgan bir tandirga yoki yonib turgan bir mash'alaga o'xshash bir narsa ko'rindi. Va kesilgan qurbonliklar orasidan o'tdi. Shu yo'sinda Alloh taolo Ibrohim alayhissalom bilan ahd bog'ladi. Va shu zaminni men sening avlodlaringga berdim, deb va'da qildi.